Hozir qushday parvoz qilib 30 million so'mni qo'lga kiritganlar haqida gapirdik, lekin navbatdagi lavhada parvoz qilayotgan qushlarning qanotlarini qayirganlar haqida gap ketadi. U ham 30 million so'm bilan bog'liq. Albatta, bojxonada ushlab qolingan lochinlar haqida bojxona matbuot xizmati xodimi bizga ma'lumot berdi. Ularning birginasining narxi 30 million so'm. 7 ta bo'lgan u yerda O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga itolg'i nomi bilan kiritilgan hayvonlar to'xtatib qolingan, ularning qanotlari ko'chilab tashlangani aytilmoqda. Bojxona qonun buzilishi holatida siz ko'rib turgan mana bu kabi yetti bosh lochinlarning bojxona chegaralari orqali noqonuniy ravishda olib o'tilishining oldi olindi. Mazkur jarayonda qonunbuzarlar qushlarga ochiqni aytish kerak biroz vahshiylarcha munosabatda bo'lishgan. Ya'ni ular o'z qonunbuzarlik holatlarini sezdirmaslik, ya'ni lochinlarni sezdirmasdan olib o'tish uchun maxsus sumkaga joylashgan, tegishli g'iloflar kiydirilgan va hattoki qanotlari skochlangan holatda bo'lgan. Aynan mana shu holatda qushlar bir necha soat saqlangan. Hayvonot bog'iga keltirilgan paytda 7 bosh qushlarning 4 nafari biroz og'ir holatda ekanligini ta'kidlashdi. Ammo so'nggi sutka davomida qushlarga ko'rsatilgan mehr va muolaja jarayonlaridan so'ng hozirda qushlarning holati yaxshilanayotganligini ma'lum qilishdi. Shunga qaramasdan hozir mana ko'rib turibmiz, lochinlar biroz stress va agressiv holatida. So'nggi hisob-kitoblarga ko'ra, mamlakatimizda bu kabi itolg'i lochinlari keskin kamayib, hozirda atigi 70 juft saqlanib qolgani taxmin qilinadi. Hammasiga mikrochip o'rnatildi. Mana xalqaro ro'yxatga kiritiladi. Ushbu qushlar 90 kunlik karantin o'tgandan keyin, o'zini yaxshi holatga kelgandan keyin ona tabiatga qo'yib yuboriladi. Lochinlarni noqonuniy ravishda olib chiqishga uringan shaxslar ularning har birining bahosini o'rtacha 30 million so'mdan ekanligini ta'kidlashgan va holanki dunyo bo'ylab qora bozorlarda lochinlarning narxi 15 ming AQSh dollaridan 150 ming AQSh dollarigacha baholanadi. Ularning qo'lga o'rgatilganlari esa hattoki bir necha million dollar turadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda. Konstitutsiyamiz qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan bugun bir guruh shaxslarni afv etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra 104 nafar shaxslar afv etilgan. Ma'lumot o'rnida aytish joiz bo'lsa, afv etilganlarning 13 nafari chet el fuqarolari, 9 nafari 60 yoshdan oshgan fuqarolar, 1 nafari ayol, 21 nafari taqiqlangan tashkilotlarga a'zo bo'lganligi aytilmoqda. Afv etilganlarning hammasi tuzalish yo'liga o'tgan, qilgan ishidan chin pushaymon deb keltiriladi. Va mana shunday holatga kelib qolmaslik uchun ham o'zi oldindan to'g'ri fikrlay olish muhim deyilgani ham rost. Shuning uchun ham joylarda sport bilan yoshlarni band qilish kerak, san'at bilan shug'ullansin ular. O'z sevgan ishini topsin tezroq deyilayotgani yo'q. Toshkent shahrida o'tkazilgan marafon misolida aytishimiz mumkin. 3, 21, 43 kilometr masofaga yugurish marafonlari o'tkazildi va fuqarolardan beri men yuguryapman deyapti ayol, turmush o'rtog'im esa muxlislik qilyapti degan fikrni bildirib o'tgan. G'olibga nech pul berildi? Ha, ko'p qatnashganman. O'zi bu marafon 3 bosqichda o'tkazilyapti. 3 km, pol marafon 21 km, keyin esa 42 km. Endi biz hozir 21 km ga yozganmiz. Bor kuchimizni sarflashga harakat qilamiz. Qo'y, bormaysan, nima qilasan? Ayol kishiga yugurish nima kerak bor deysan? Nechta rasa urishdi. Bilishadimi kelganingizni? Ha, bilishadi. Xo'jayinim bilan keldim. Ular ham yuguryaptimi? Yo'q, ular kutib turibdi meni. Ha, yo'q, yuguramiz demadingizmi? Etdim. Nima dedilar? Men sen uchun balet qilib turaman deb qoldilar. Menga yo'qdi, men ham o'zi yugurmoqchi edim. Faqat dam birinchi o'p kelardim. Ruxsat berishmadi menga. Men bunaqa yo'lga qo'yilayotgan narsa nima o'zi? Har bitta sportchini ko'krak raqamida chip o'rnatilgan. Har 5 kilometrda shunaqa belgilar qo'yiladi. O'sha sportchini qachon tugatganligi, nechinchi tartib raqamda tugatganligi va uni vaqtini aniqlab beradi. Marafon masofasida birinchi o'rinda olgan ayollar 30 million, ikkinchi o'rinni olgan ayol 20 million, uchinchi o'ringa 10 million. Xuddi shunday erkak sportchilarga ham. Endi yarim marafon masofasida birinchi o'rinni qo'lga kiritgan ayollarimiz 12 million so'm. Uchinchi, ikkinchi o'rin 10 million, uchinchi o'rin 8 million. Xuddi shunday erkaklar ham taqdirlanadi.
qiynaldim ozgina. Oldin Samarqand marafonga o'sha O'zbekiston chempionlari bilan yugurib 8-chi bo'lgandim. Hozir 4-chi o'rin bo'ldim, xursandman. Harakat qilganimda rezultatimizdan yaxshiroq bo'ldi. Qismat meni trenerimga, meni ota-onamga. Men yarim marafon bo'yi masofasida 3-chi o'rinda oldim. Bundan keyin to'liq marafon yugurib Olimpiada litsenziya olishga harakat qilamiz. Секунда, Узбекистан, Суркандарья! Еще раз бурные аплодисменты. Победитель Евгений Фадеев, друзья, на этой сцене получает медаль. Истолик соғынары тақдим етілмоқты. Рахмат, сізге іштірақ үші. Рахмат, яңгидан яңги спор байрамларды сізге күтіп барамыз. Agar o'zimizda ish o'rinlari ko'paysa, ularda oylik maosh yetarli bo'lsa, ko'ngildagidek maosh olib ishlashsa, sharoitlar yaxshi bo'lsa, hech kim chet elga chiqib ketish orzusini qilmaydi. Mana shu joydan turib ham yaxshi yashash mumkin ekanini isbotlayotganlar bor, lekin xorijda 4 millionga yaqin hamyurtimiz mehnat qilayotgani, o'qiyotgani ham bor fakt. Ular qanday sharoitlarda degan savolga esa javob topilyapti asta-sekin. Xorij maydonida kuzatilayotgan xabarlar bilan tanishish fursatidamiz. Hindistonda noma'lum kasallik paydo bo'lgani haqida aytishmoqda va ayrim nuqtalarda suv toshqinlar kuzatildi. Bu haqda bizga aniq ma'lumotni hamkasbimiz Timur Rajabov hikoya qiladi. Assalomu alaykum Timur. Assalomu alaykum. Markaziy studiyani xorijda sodir bo'layotgan eng so'nggi va muhim yangiliklar bilan davom ettiramiz. So'nggi bir necha kunning seryomg'ir kelishi oqibatida Eron janubidagi viloyatlar suv toshqinlaridan jabr ko'rdi. Mamlakat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar tarqatishi, suv toshqinlari oqibatida 7 nafar kishi halok bo'lgan, mingga yaqin inson esa jarohat olgani aytilmoqda. Eron hukumati tabiiy ofat ziyon yetkazgan hududlarni tiklashni allaqachon boshlab yuborganini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, 2020-yilning apreldagi suv toshqinlarida Eronda 20 dan ziyod inson halok bo'lgan edi. Hindistonda bir kishi noma'lum kasallikdan vafot etdi. Yana 315 nafari xuddi shu kasallikning belgilari bilan kasalxonaga yotqizilgan. Bemorlarda bosh aylanishi, bosh og'rig'i va tutqanoq simptomlari kuzatilmoqda. Ularning koronavirusga topshirgan testlari manfiy natija bergan. Mahalliy sog'liqni saqlash organlari xabar qilishicha, kasallanganlar tez sog'aymoqda. Ularning 170 nafariga uyga qaytishga ruxsat berilgan. Ayni paytda oziq-ovqatlar va bemorlarning qon tahlillarining natijasi kutilmoqda. The Times of India ma'lumotlariga qaraganda kasallanganlar 5 dekabr shanba kuni shifoxonalarga murojaat qilishni boshlagan. O'sha kuni noma'lum kasallik belgilari turli hududlarda yashovchi 45 kishida aniqlangan. Ekspertlarning fikriga ko'ra, kasallik kelib chiqishiga havo ifloslanishi yoki sifatsiz oziq-ovqatlar sabab bo'lishi mumkin. Italiya va Xorvatiyada yomon ob-havo tufayli 17 mingga yaqin uy elektr ta'minotidan uzilib qolgan. Boshqa joylarda kuchli yomg'ir va toshqinlar tufayli uylarning podvallarini suv bosdi. O't o'chiruvchilar aholiga yordam berish uchun safarbar qilingan. Markaziy Italiyada esa kuchli yomg'ir va qorning erishi oqibatida toshqin yuzaga kelgan. Ko'plab yo'llar o'tib bo'lmaydigan ahvolda. 60 ta oila vaqtinchalik yashash markazlariga olib ketildi. Italiyaning boshqa mintaqalaridagi katta hududlar ham suv ostida qolmoqda.